bo'ladi. Nima tinch qizlar, nima sen? Yo'q, nima menga rezultatlaringlarni tashlamaysizlar? Nazokat opa mana massajdan oldim, mana bu massajdan kelgan. Bizani anaqamiz bu tajriba quyonimiz bugun. Mirvoris olib kelmadim, baribir yotib bermaydi deb. Nurmuhammadchi kelmaydimi? Eng молодец ishlayotganlarim aytaymi, Yunusobod birinchi o'chirda. Ham rezultat bo'yicha, ham daromad bo'yicha Yunusobod. Ikkinchi o'rinda Sebzor. Uchinchi o'rinda Risovый. Risoviydan yaxshi отзывlik. Endi qizlar qaranglar, men hamma narsani Yunusobod birinchi gapirdim Yunusobodda. Men to'g'risini aytaman har doim, bilasizlar. Ona menga yozmaydi, bunga gapirib beradi, keyin menga tashlaydi. Mana shunaqa so'rash kerak.